Yaxshisan? Keldinglarmi? Yaxshi bo'lib qoldingmi? Tashqari juda ham sovuq-ku. Suv olib kelinglar, qaynoq suv bo'lsa olib kelinglar. Dorilaring ichdingmi? Ichyapman do'stim. Baribir foydasi yo'q. Yaxshidan bormagan ekansan. Voy. Yo'llaring juda yomon-ku. Chaqirish kerakmi deyman. Qanaqa doktor? O'zi politsiyadan qochib yurgan bo'lsak. Voy, yo'llaring juda yomon-ku. Nima qilamiz? Nima qilishga ham bosh qotdi. Bunaqada o'pkangni oldirib qo'ygan bo'lmagin. Yo'taring juda ham yomon-ku. Bu Rossiyaning sovuqlari odamni badanini teshib deyapti-ya. Hali ham bugun chiqmading, bugun tomni kuradik. Aytma. Qor kurashni o'zi bo'lmas ekan. Qaniydi. O'zimiz yurtimizga tezroq ketsak, bu kasaldan ham qutulardik. Qayoqqa ketasan? Xo'jayin pasportlarni yig'ib olgan bo'lsa. Qaniydi pasportlarni olganimizda. Hammamiz birga ketgan bo'lardik. Yigitlar, qayerdagi odamlarga ishonib, shu ahvolga tushib qoldik-a. Aytma. Bari. Qanday yurardik-a O'zbekistonda, do'stlarimizning davrasida, ota-onamizning bag'rida. Nimasini aytasan? Ota-onamni sog'indim. Qiyinchilikda qurib ketsin. Bu sharoitda yashab bo'ladimi, ha? Oyoqlarimdan sovuq o'tib ketdi. Siz Rossiya Federatsiyasida ishlash bilan bog'liq muammolarga duch kelyapsizmi? Haq-huquqlaringiz buzilyaptimi yoki qiyin vaziyatlarga tushib qoldingizmi? Bunday holatlarda siz nima qilishni, kimga murojaat qilishni, kimdan yordam so'rashni bilmayapsizmi? O'zbekiston Respublikasi Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining 1282 qisqa raqamiga, Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining Rossiya Federatsiyasidagi vakolatxonasiga murojaat qiling.